Baqlajonlarni qirsillagan ovozlari ishtahangizni ochivordimi? Birgalikda tayyorlaymiz. Hamma kerakli mahsulotlarni video ostida yozib qoldiraman. Siz esa bittagina qizil yurakchani bosib qo'ying, ko'nglim ko'tariladi-da. Baqlajonni to'rtta chetini kesib olib tashlaymiz. O'rtasidan bo'lib turburcha shaklda to'g'rab chiqamiz. Oldindan tayyorlab qo'yilgan bo'tqani ichiga baqlajonlarni solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Bitta baqlajonni olib o'rtasiga chizasiz. Agar bo'tqa yopishib qolmasa bir-biriga, demak tayyor bo'ladi. Yog'ni qattiq qizdirmasdan o'rtadan pastroq olovda baqlajonlarni bo'tqaga yaxshilab botirib, birin-ketin bo'g'irsoqdek pishirib olasiz. Yoqqa baqlajonlarni oz-ozdan solib qovurasiz, sababi bo'g'irsoqdek ishib ketadi. Baqlajonlarimiz tillarang bo'lguncha qovurib olamiz. Cheri pomidorlarni o'rtasidan bo'lamiz, kashnichni faqat barglarini solamiz. Endi eng asosiy maza beradigan sousini tayyorlaymiz. Aroyde sousiga teriyaki sousini aralashtirib olamiz. Salat ustiga sousni solamizda yaxshilab aralashtirib olamiz. Salatimiz tayyor bo'ldi.